Sir emas ki non borasida ko'plab tortishuvlar mavjud. Kimdir non hayot manbai deydi. Ya'ni nonsiz hayot yo'q, non hamma uchun birdek zarur. Kimdir esa buning aksini ta'kidladi. Ya'ni non zararli va uni ovqatlanish ratsionidan umuman chiqarib yuborish zarur ekanligini ta'kidladi. Biroq uchinchi tomon ham paydo bo'ldi. Bunda marketologlar so'zlariga asosan uchinchi tomon vakillari foydali non iste'mol qilishni taklif qilmoqda. Xo'sh, qaysi biriga ishonish kerak? Vaziyat aslida qanday? Rostdan ham non zararlimi? Yoki uni bemalol iste'mol qilish mumkinmi? Yoxud nonning ayrim turlarinigina iste'mol qilish kerakmi? Ushbu videoda biz shu kabi savollarning barchasiga yechim topishga harakat qilamiz. Shunday ekan, mazkur videoni sizlarga ham oxirigacha tomosha qilishni tavsiya qilamiz. Aziz do'stlar, kanalimiz rivojlanishi uchun o'z hissangizni qo'shing. Buning uchun videoga like bossangiz bas. Agarda kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Shundagina siz bizning yangiliklardan birinchilardan bo'lib va doimo xabardor bo'lib borasiz. Demak, birinchi navbatda biz nonni foydali yoki zararli ekanligi uchun emas, balki tarixiy madaniyat shunday shakllanganligi uchun iste'mol qilishimizni eslatib o'tamiz. Bizning ota-bobolarimiz nonni qurbilari yetgan mahsulot bo'lganligi uchun iste'mol qilganlar. Biz esa bolalikdan nonni iste'mol qilishga odatlanib qolganmiz. Lekin oxirgi bir necha yillar davomida dietolog, parhezshunos olimlar va tadqiqotchilar nondan voz kechish kerakligini tinmay ta'kidlashmoqda. Ammo bu to'g'rimi? Birinchidan, non turli xil bo'ladi. Keling, uning asosiy turlarini ko'rib chiqamiz. Demak, birinchidan, bu oq non. U bug'doy unidan tayyorlangan klassik non hisoblanadi. Bu nonning glikemik indeksi eng yuqori hisoblanadi. Glikemik indeks bilan bog'liq muammo esa shundaki, u yallig'lanishlar sababi bo'lishi mumkin. Biz shakarni iste'mol qilmaslik haqida ko'p marotaba eshitganmiz, chunki u aynan yallig'lanish kelib chiqishi sababidir. Bizning qarishimiz hamda bizdagi ko'plab surunkali kasalliklarning sababi bo'lib esa mikroyallig'lanish jarayonlari xizmat qiladi. Glikemik indeksi yuqori mahsulotlar esa bunga yo'l ochib beradi. Lekin yana qo'shimcha minus taraflar ham mavjud. Ya'ni oq non rafinatlangan undan tayyorlanadi. Bu uning tarkibida kletchatka, ya'ni selluloza, shuningdek vitamin va minerallar miqdori juda kam bo'lishini anglatadi. Bunday olib qaraganda oq non kaloriyalar makonidir. Bundan tashqari oq nonga xamir turish, drojd qo'shiladi. Xamir turish esa afsuski organizmdan kalsiyning chiqarib yuborishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, oq nonni iste'mol qilish oshqozon ichak trakti kasalliklari bilan og'rigan bemorlarga tavsiya etilmaydi. Gastrit va oshqozon yarasi kasalliklari shular jumlasidandir. Ikkinchi tur bu xamir turish, ya'ni drojasiz tayyorlangan non. Dietolog parhezshunos olimlar tomonidan eng foydali non deya ta'kidlanadi. Chunki kaloriyasi ham, glikemik indeksi ko'rsatkichi ham past. Bundan tashqari oq nondan farqli o'laroq xamir turishsiz tayyorlangan nonda vitaminlar ham yetarli darajada mavjud. Masalan, B guruhi vitaminlari, turli mineral tuzlar va eng muhimi kletchatka mavjud. Avvallari ta'kidlanganidek, katta yoshdagi insonlar sog'lom bo'lishi uchun kuniga taxminan 30 gram kletchatka, ya'ni selluloza iste'mol qilishlari zarur. Biroq tajribadan kelib chiqib aytish mumkinki, ko'pchiligimiz bu haqida o'ylanmaymiz va bu normani bajarmaymiz. Shuning uchun kletchatkani ovqatlanish ratsioniga qo'shish juda muhim. Nomidan ko'rinib turibdiki, non xamir turishsiz tayyorlanadi. Bir tomondan xamir turishdan voz kechish yaxshi, chunki aytib o'tganimizdek, xamir turish, ya'ni drojd, organizmdan kalsiyning chiqarib yuborilishiga sabab bo'ladi. Lekin buning minus tarafi ham mavjud, chunki nonni tayyorlashda ichimlik sodasi qo'shib, so'ndirilgan maxsus achitqi qo'llaniladi. Bu ham o'z navbatida oshqozon ichak trakti kasalliklari mavjud insonlarda diskomfort, ya'ni noqulayliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Keyingi uchinchi tur bu kepaklar qo'shib tayyorlangan non. Bu non turi kletchatkaga boy hisoblanadi. Bilamizki, kletchatka ichaklar motorikasini yaxshilaydi, uning tozalanishiga yordam beradi. Shuningdek, xolesterin miqdorining kamayishiga ham olib keladi. Foydali mikroflora uchun ozuqa hisoblanadi. Xullas, kletchatka organizm uchun juda muhim. Lekin me'yor haqida ham unutmaslik kerak. Agar katta yoshdagi insonga kuniga 30 gram kletchatka iste'mol qilish zarur bo'lsa, bu degani 60 gram kletchatka iste'mol qilinganda 2 barobar
foyda olsa bo'ladi degan emas. Ko'rinib turibdiki, aniq hech qanday foyda bo'lmaydi. Aksincha teskarisi bo'ladi. Ya'ni agar siz kuniga 300 grammdan oshiq kepakli non iste'mol qilsangiz, nojo'ya ta'sirlar kelib chiqishi mumkin. Masalan, qorindan bo'lishi, oshqozon va ichak sohasidagi noqulayliklar, ich buzilishi kabilar shular jumlasidan. Demakki, yuqoridagilardan kelib chiqib, shuni aytish mumkinki, oq nonni iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Lekin agar non jon udalingiz bo'lsa va siz nondan voz kechishni xohlamasangiz, unda xamirturishsiz non yoki kepakli nonni tanlang. Shunda ham ularni iste'mol qilishda albatta me'yorga amal qiling. Bu hali hammasi emas. Bir qator muhim bo'lgan jihatlar ham mavjud. Masalan, mashhur gluten yoki glikovina, ya'ni don tarkibidagi oqsil modda haqida ham so'z yuritishni zarur deb hisoblaymiz. Gluten bu zarar, glutendan darhol voz kechish kerak va shunga o'xshash fikrlarni ko'plab eshitish mumkin. Haqiqatan ham shundaymi? Aytib o'tish kerakki, dunyo aholisining 2%ida jiddiy glutenni individual ko'tara olmaslik muammosi mavjud. Aynan shu 2% insonlar nondan va umuman gluten saqlovchi mahsulotdan voz kechishlari zarur. Qolgan 98% insonlar esa glutenga turlicha sezuvchanlikka ega bo'lib, kimlardir glutenni yaxshi o'zlashtiradi, biroq kimlardadir glutenga yashirin allergiya mavjud bo'lishi mumkin. Ya'ni glutenni individual ko'tara olmaslikning yashirin shaklim. Bunda yashirin ko'tara olmaslikni aniqlash bir oz mushkul bo'lishi mumkin. Lekin bir oson usul mavjud. Bunda tarkibida gluten saqlovchi mahsulotlarini 2-3 hafta iste'mol qilmasdan turib, umumiy organizm ahvolini kuzatish zarur. Agar inson o'zini yaxshiroq his qilsa, uyqusi yaxshilansa, kayfiyati ko'tarilsa, ovqat hazm qilish jarayonlari yaxshi tomonga o'zgarsa, demakki, glutenni individual ko'tara olmaslik yashirin bo'lgan. Bunday holda nondan va boshqa har qanday gluten saqlovchi mahsulotlardan voz kechgan ma'qul. Gluten yoki glikovina o'zi nima dersiz? U tabiatda qanday vujudga kelgan va qanday xususiyatlarga ega? Ajablanarlisi shuki, gluten bu tabiiy zahardir. Ha, to'g'ri tushundingiz, dukkakli o'simliklar glutendan hasharotlarni haydash va o'zlarini himoya qilish uchun foydalanadi. Demak, tushunarli. Ya'ni gluten bu hasharotlarni haydash uchun tabiiy zahar bo'lib, biz uni oziqa sifatida iste'mol qilamiz. Shuning uchun insonlarda glutenni individual ko'tara olmaslik xususiyatining mavjud bo'lishi ajablanarli emas. Lekin bu vahima qilish kerak bo'lgan holat ham emas. Davom etamiz. Keyingi aytib o'tish muhim bo'lgan yana bir jihat bu uning sun'iy tarzda oqartirilishidir. Bilamizki, oq un har doim ham qimmatli ahamiyatga ega bo'lib, u oliy navli hisoblanadi. Lekin hamma jihatlarini hisobga olib, xarajatlarini ham hisoblab ko'rib, shuni aytish mumkinki, ishlab chiqaruvchilar shunday xulosaga keladi. Unni sun'iy tarzda oqartirish ham arzonroq, ham osonroqdir. Agar ishlab chiqaruvchi vijdonsiz bo'lsa, u aynan shunday yo'lni tutadi, ya'ni unni sun'iy tarzda oqartiradi. Buni u xlorining duokisi yoki kaliy abromatidan foydalangan holda amalga oshiradi. Bu ikki modda esa juda ham zararli kimyoviy birikma bo'lib, uni taomga qo'shib iste'mol qilish foyda keltirmadi. Shunday ekan, unni sun'iy oqartirilishini hisobga olgan holda oq nondan voz kechish aqlli qaror bo'ladi. Keling endi xulosa chiqaramiz. Agar biz oq non emas, balki foydali hisoblangan xamirturishsiz non yoki kepakli non iste'mol qilsak, hamda me'yorga, ya'ni sutkasiga nonni 150 gramm miqdorida iste'mol qilishga amal qilsak, bundan tashqari bizda glutenni individual ko'tara olmaslik yoki yashirin shaklda ko'tara olmaslik muammosi mavjud bo'lmasa, shuningdek biz kun bo'yi iste'mol qilinishi zarur bo'lgan kaloriyalarni oshirib yubormasak va oshqozon ichak trakti bilan muammolar bo'lmasa, demak bizda non iste'mol qilish bilan bog'liq hech qanday muammolar yuzaga kelmaydi. Hamda non biz uchun zararli hisoblanmaydi. Bunday holatda nonni yoqtirsangiz, uni bemalol iste'mol qilishingiz mumkin. Lekin buning aksi bo'lsa, ya'ni bu oq non bo'lsa, yoki biz kuniga 150 grammdan ortiq miqdorda nonni iste'mol qilsak, yoxud ovqat hazm qilishda muammolar mavjud bo'lsa, bunday hollarda nondan voz kechgan ma'qul. Non zararli yoki zaharli emas deb qat'iy bir fikrni ham aytish qiyin, chunki ko'rib turganingizdek e'tiborga olinishi zarur bo'lgan bir qancha jihatlar mavjud. Shunday ekan, har narsaga nisbatan me'yorni bilish eng muhimdir. Sizchi, non iste'mol qilasizmi?
uni bir kunda qancha miqdorda iste'mol qilishingizni kuzatib borganmisiz? Bu haqida albatta izohlarda yozib qoldiring. Sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun esa kanalimizga obuna bo'ling. Doktor O'z kanalida ko'rishguncha. Mahsulotingiz va xizmat turingiz haqida millionlab insonlar bilishini istaysizmi? Unday bo'lsa, bizga murojaat qiling va biz O'zbekiston bo'yicha yagona bo'lgan Doktor O'z kanalimizda reklamangizni joylashtiramiz. Zero reklama biznes rivojlanishida muhim rol o'ynaydi. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 805 0099.